Hoş. Bu saat. Bir gözü bilen tüş, başkası bilen yıldızlarını kuruyacak kızga makul geliş gerek. Saat orkaya yürüyebdi ki. Bu ahır zor ki. Keçi vaxtını ortaya kaytara olasız mı? Dip sonra gendin. Ortaya kaytardım. Kafa bulmadın ki. Yaraştık mı? Yaraştık. Selimçi. Nima Selim? Uni sevasanmi? Nima? Selimni sevasanmi? Go'dakligingizda dadangizni qo'lidan tushib ketganmisiz? Nima balo? Bu gap qayerdan chiqdi? Avval savolga javob ber. Keyin uning yoniga boraver. Lekin bilib qo'y. Yoniga borsang mendan ayrilasan. O'lishimni xohlayapsizmi? Mendan qutulmoqchimisiz? Shuning uchun shunaqa gapiryapsizmi? Selim bilan bo'lsam o'lmayman deb o'ylayapsanmi? Aqldan ozdingizmi? Hozirgina menga chiroyli gaplar gapirayotgandingiz. Selimni yoqtirishingizni, bir-birimizga mos ekanimizni aytdingiz. Fikrlaringiz chalkashib ketibdi. Aqldan ozibsiz. Bir-biringizni yoqtirasizlar deb o'ylagandim. Selim menga shunday dedi. Buning gapiga qarab shunday xulosa chiqardim. Birga bo'lmoqchi ekansizlar. Selim, alaqsirab noto'g'ri fikrlagan bo'lsa kerak. Menda nima ayb? Bu nimasi? Uni gapirasiz emasmi? Yo'q, albatta. Mayli. Uni sevmasang, nega u bilan uchrashmoqchisan? Uchrashsa sevadi degan emas-ku. Axir siz ham bemorlar, tanishlar bilan uchrashasiz-ku. Bu boshqa narsa. Boshqa narsa emas. Mutlaqo boshqa narsa. Baqir chaqiringiz uzoqdan eshitilyapti. Kechir. Meni deb bunaqa keskin suhbat bo'ladi deb o'ylamovdim. İltimos, ayt. Unga nima deding? Feride bilan uchrashmasliging kerak. Agar ikkovingiz fikrimni bilmoqchi bo'lsangiz, uchrashishingizga qarshiman. Lekin men Feride bilan... Feride ikkovingiz qarorimni hurmat qilasizlar degan umiddaman. Ikkimiz ham shu arzimagan narsani deb do'stligimizga putur yetishini istamaymiz-ku, to'g'rimi? Kechirasizlar u. Men o'zimni o'zim qattiq qo'yishga o'rganganman. O'zimga o'zim. Ey chol qushi. Onang qanaqaligingni bilsa, seni sevarmidi? Sevgan bo'larmidi? Deyman. Oyjon, son sanoqsiz yulduzlarga qarab, sizning yuzingizni ko'ra olmadim. Alla aytishingizni istagan paytim o'tib ketdi. Ulg'aydim. Lekin bolalikdagi jarohatlarim og'riyapti. Jarohatimga puflab qo'ying. Mening orzularim bolalikda yalangoyoq yurgan paytimda qolib ketdi. Sovqotdim, oyjon. Meni istib qo'ying. Ertaklarga ishonishim oson. Lekin qo'pol hazillarni yoqtirmayman. Ko'pincha rangli tushlar ko'raman. Hech qachon yig'lamayman. Eng yaxshi ko'rgan mevam bu
O'rik. Otamning o'rni bilinyapti. Otasiz uy yulduzsiz osmonga o'xshaydi. Tushimda bir odamni ko'rishni istab duo qildim. Lekin duolarim ijobat bo'lmadi. Balki duolarim yetib bormagandir. Ertak aytib berishni va'da qilgandingiz, otajon. Aytib bering.